Yaxshi mahsulotlarimizdan berishimiz kerak. Mana bu qora andiz deydi, bu devitsil deydi, to'qqizta kuch degani. Xuddi shunday. Bunga mana bu o'rmon qora ildizi, bilasana, bu asosan suyak singanda beramiz. Suyak yemirishlarda, oyoq qo'l zirqirab og'rishlarda, artritlarga eng zo'r narsa. Buni лопух ildizi, bu ham og'riq qoldirish bo'yicha Juda ham номер один. Номер один, juda kuchli narsa. Yallig'lanishni ham yo'q qiladi desa ham bo'ladi. Buni mana shu holatda damlab bir kunda ikki mahal ichadigan bo'lsa, oyoq qo'l og'riqlarni, suyak yemirishlarni inson tushida ko'rganday bo'lib qoladi. Umuman his qilmaysiz, xudo xohlasa. Mana ayollarimiz, qizlarimiz uchun красный щётка, qara, боровая матка, hammasi keldi. Hammasi bor. Buyrak shamollash uchun deysizmi, mana bu asabi buzuqlarga, uyqusi yomonlarga ромашка ni eng yaxshisi, красный клевер, незабудка larimiz, eng zo'r ajoyib giyohlarimiz kelgan. Xudo xohlasa. Sizlarni toping Qator to'la оптовый bozorida, Toshkent shahar, 9-10-do'konga kelasiz. Master Сухофрукт faqat siz uchun eng yaxshi tabiiy toza mahsulotlarni ulashadi. Depressiyaga barham beramiz. Kardamon juda ham zo'r, kuniga bitta bitta shimib yurish kerak. Aslida bu yurak uchun juda foydali mahsulot.